يبتسل عطلك وياي صالح خير ما صبانا يا أمر بالبلا صبانا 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 يا أمر بالبلا صبانا يا أمر بالبلا صبانا
nişanı bir gönlümü eş sattı akıl kalır nişanı bile bile duruşları sevsinler nişanı sevsinler nişanı gelse gelir gelmese hiç ılmamın sarısanı bekledi uzun bir gün onları eğleniyor gelse gelir gelmese hiç ılmamın sarısanı bekledi uzun bir gün onları eğleniyor bekledi uzun bir gün onları eğleniyor
Üzümlerimizi duvarda herkes nasibini alır. Gülerler şarkılarda. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Bugün bu gidişlerin yarın o dönüşü var. Şimdi kalkmadığında kendinden çok emin. Tabii ederim her zaman bir görüşü var. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Bugün bu gidişlerin yarın o dönüşü var. Şimdi kalkmadığında kendinden çok emin. Tabii ederim her zaman bir görüşü var. Yeah. Evet. Hadi gençlerime. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Bugün bu gidişlerin yarın o dönüşü var. Şimdi kalkmadığında kendinden çok emin. Tabii ederim her zaman bir görüşü var. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Bugün bu gidişlerin yarın o dönüşü var. Şimdi kalkmadığında kendinden çok emin. Tabii ederim her zaman bir görüşü var. Yeah. Ya mezara geliyor ya mezara gidiyor. Gerçek şu ki aşkın ömrü var. Savaşmazsa eğer çabamı göremiyor. Hazıra konuyor, kıpırdamıyor. Kalbimi kırıyor ve büyütü bozuluyor. Ne desem olmuyor, olmuyor. Sabrımı artık zorluyor. Aşkından bıktım, kalbimi kırdım.
Ma'lum san'atkorlar davrimizda xizmat qilgan barcha aziz mehmonlarimiz bor. Sizlarga ham shunday go'zal to'ylarni nasib etsin deymiz. Baxtning gullariga ko'milib yashang. Sevgining suviga cho'milib yashang. Shunday baxtli yashangki, baxtli yashangsiz doimo sevilib yashang. Ilohim kelin-kuyov yashasinlar. Sevgilari doim bor bo'lsin. Ming yil surib sevgi qashqini biri kalbi, biri chol bo'lsin. Avval yoshda, keyin yoshda ham. Muhabbatdan tinmas ko'zlari, o'g'illari to'rtta bo'lsin, yana qizlari deb tilak qilib qolamiz. Hurmatli to'yga kelgan barcha aziz mehmonlarimiz bor. Mana bugun san'atkorlar o'zining sho'x-sho'x kuylari va qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmonlar esa shirin shakar so'zlari yo'q. Dasta gullari, sovg'a salomlari bilan kelganlar. Shunday ekan, endi navbatni tabrik so'ziga beramiz. Bugun 2 yoshni tabriklash uchun so'z navbatini Kiyovtiramizning Nurjamol xolasini davramizga taklif etamiz. Marhamat, Nurjamol, tabrik so'zi sizga. Yana shunday Guljahon bo'lasini, Guliston xolasini davramizga taklif etamiz. Marhamat, tabrik so'zi sizlarga. Xolajonlar keyinga qadar mana bugun Ramazonjon bilan Gulsanamxonning baxt to'yiga to'g'ri kelgan. Bugun charchagana singlimiz Jannat qizimizning tug'ilgan kunlari ekan. Jannatxon seni bugungi tug'ilgan kunlari bilan tavallud ayyomi bilan chindan samimiy muborakbod etamiz. Jannatjon seni davramizga san'atkorlar so'z bilan taklif etamiz. Kelin-kuyovlarning sovg'alarini qabul aylang. Marhamat Jannat. Tug'ilgan kuning qutlug' bo'lsin. Nasib bo'lsa kelajakda elimizga yurtimizga eng bir kerakli jonlar bo'lishini tilab qolamiz. Bugun 2 yoshga kirsangiz, tavallud ayyomi muborak bo'lsin. Sizga kutadi do'stlaring, bag'rim quvonchlarga, birlarga bo'lsin. Marhamat, tabrik sizga. Guliston xolasi hamda Guljon xolalarni davramizga Sevara bolasi ham tabrik so'zi. Marhamat Sevara. Bo'lam Ramazon, checham ko'rsanam baxtli bo'lar. Sog' bo'ling. Ramazon. To'ylar muborak, baxtli bo'lar. Har zaman yoshliklaring ko'rib jiray. Qizlarim ko'p to'ylarda qatnashib jiray. Har zaman jamoat kunlari ham shunday bo'lsin. Hurmatli uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Bu akşam shu to'yning sababkori bo'layotgan ukam Ramazon, kelinimiz Gulsanam 2 yosh baxtli bo'lsin, umrlar uzoq bo'lsin, o'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Kichkina paralgan baron topshirishlar bo'lsin. Marhamat, xolajonlar, bo'lajonlarning sovg'alarini san'atkorlar so'z bilan qabul aylang. Marhamat, xolajonlar. Oltin zipochkalar taqilmoqda. Marhamat, oltin ziplar. Xolajonlar, bo'lajonlar.
Rahmat sizga izohimiz salomlar tilaymiz. Zakir akamizga Ramazan ayının ufak bir çatırlarken Müslümanlar zatımı bağışlarlar. Nasılsa sen Bizning oilasi nomidan tayyorlangan kichkina sovg'alarni qabul aylang. San'atkorlar soz